4 sotuqli hovlini puliga 7,5 sotuqli hovli sotiladi. Go'zal avtokolonnadan tushib kelganingizda, arkadan o'tganingizdagi o'ng qo'ldagi joylashgan mana shu 4 sotuqli hovlini sotuvga qo'yibdi. Qo'shimcha bu joyi oldida 3,5 sotuqli qismi bor. Hozir hujjat tashab qo'yishgan ekan. Inshaalloh hujjatlari ham chiqib qoladi. O'sha 4 sotuqqa qo'shib beriladi. Uyimiz 3 xonali yashash uchun mo'ljallangan. Mana bu joyda tahoratxona, hammom uchun joy qoldirilgan, yana bitta tahoratxona va uy dahliz ko'rinishi 2 xona uyimiz joylashtirilgan. Bu uy dahlizimiz yonida bitta oshxona qoldirilgan. Mana bu joyda yana uy dahliz ko'rinishi 2 xona uyimiz. Navbatdagi qismimizda yana uy dahliz ko'rinishi 2 xona uyimiz. Bu qismimizda ham yana uy dahliz ko'rinishida 2 xona uyimiz joylashtirilgan. Eng chekka qismimizda 2-chi oshxona uchun joy qoldirilgan. Oxirgi xonamiz bitta katta zal bo'ladi. Umumiy olganda shunda 7 xona yashash xonasi, 2 ta oshxona va tahorat xonalari joylashtirildi. Va mana shu barcha xonalarimizni tagi to'liqligicha podval qilingan ekan. O'rtada agorod qismimiz, kommunal tarmoqlardan gaz, suv hamda svet mavjud. Narxi esa 90 ming dollar, yana ozgina kelishtirib berishadi. Mana bu yerdagi telefonni menga qoldiraman, bog'lanib mana shu 4 sotuq plus 3,5 sotuqli hovlimizni sotib olishingiz mumkin.